Ozaman. Sen rostdan ham bor aqldan ozyapsan. Sizga любой narsa yarashaveradi, bizga shalpayib qoladi. Конечно. O, tovuqzoda, asabimga tegma. Yaqin ket. Dadasi, Ha? hozirgi zamonaviy psixologlarni fikricha, Onangning yana boshlandi. Nima debdi o'shalar? Ularni fikricha ayolga mehr berish kerak, e'tibor berish kerak, ularni sevish kerak. Ha, biz nima qilyapmiz? Yer ag'daryapsizmi? Yo qoplab kartoshka tashiyapsizmi? Ha, musorgacha o'zim to'kkalaman-ku. Sevgini musorga nima aloqasi bor? Siz mani diqqat bilan eshitingda. Sevmay o'l. Псих. O'zingiz псих siz. Ayol kishini boru ardoqlash kerak, qo'lida ko'tarib yurish kerak. Yo'q, boshida ko'tarib yurish kerak. Onasini yemsan. O'zi bilardim bor-ku, sani oyog'ing yerdan uzilgan. O'sha psixologlaring erkaklar haqida ham nimadir deganmi? Yo'q, u psixolog faqat ayollar haqida gapiradi. Davom etaman. Xullas, ayol kishini oddiy kunda ham aylanishlarga olib chiqish kerak. Har xil narsalar olib berish kerak. Og'zidan chiqqanini muhayyo qilish kerak. Yo, har tug'ilgan kunida необычный sovg'alar bersam, har hafta zooparkka borib maymunni ko'rib kelsa, shaharda kirmagan teshigi qolmagan bo'lsa, yana nima qilib beray? Lekin bu ayol kishi uchun kam. Ayol kishini chet ellarga olib chiqish kerak. Любой kiyimini olib berish kerak. Kerak bo'lsa, bitta mashincha ham olib berish kerak. O, sen o'zing kim deb o'ylaysan, ha? Og'zingga siqqanicha pul bersa, hamma sharoitimiz bo'lsa, uyimiz bo'lsa, bitta Matizchamiz bo'lsa, o, senga yana nima kerak? Nafs. Lekin bu ayollar statusi uchun kam. Aslida bu dunyoda hamma narsa ayollar uchun yaratilgan. Biz bormizki, hayot davom etur. Endi xotin mana shu joyda bor-ku, jichcha qilib qo'yding-da. Jichami, ko'pmi, farqi yo'q. Ayollarga yarashaveradi. Ha, bu psixologlaring erkaklar haqida ham nimadir degandir? Degan. Shu 3000 varog'li kitobni oxirgi varog'ini bir burchagida ko'rib qoluvdim. Iye, butun dunyo erkaklari haqidagi fikr minchigina ekan. O'lsam mayli. Xo'sh, nima degan ekan shunda? Erkak kishi o'lmasa yashayveradi deyilgan ekan. O'zing ketasanmi yo borib qo'yaymi? Qayoqqa? Enangnikiga.